Avvalambor assalomu alaykum. Qadrli YouTube tomoshabinlari, aziz tomoshabinlar, Qaytmas bola kanalini ashaddiy muxlislari. Aziz do'stlar, yana Toshtemir akamizni yonlaridan video syomka qildik. Xudo xolasa uni syomkani ko'rasiz. Aziz do'stlar, Toshtemir akani xursandchiligidan, Toshtemir akani yuragidagi huzuridan mana ham yuragimga ancha katta huzur paydo bo'ldi. Xudo xolasa ustozlarimiz bilan birgalikda ishlayveramiz. Aziz do'stlar, janob Rasulga ham katta rahmat. Janob Rasul akamizning qo'shiqlarini sevib eshitamiz. Rasul aka, sizga katta rahmat akajon. Shunchalik mana yordam qilib tuyga bepul boraman. Tuyga xizmat qilaman deganingiz uchun katta rahmat aka. Shunday insonni ko'nglini tog'day ko'tardingiz. Xudo xolasa aka, kelsangiz chiroyli qilib to'yni o'tkazamiz birgalikda. Akajon katta rahmat. Mana shu Toshtemir akamizning ko'zlaridagi yoshlar, Toshtemir akamizni ko'rgan, Toshtemir akani ko'rganingizda hozir videoda ko'zlaringizga yosh aylanadi Toshtemir aka xursandligidan. Aziz do'stlar, xudo xolasa mana Toshtemir aka o'zimni oldimga maqsad qo'yayman. Xudo xolasa yaxshi bo'lsam, ko'p niyatlar qildilar. Ularni aylantirib mayobkalarga yetaman dedilar. Sizlarni zo'r chiroyli joylarga yetaman dedilar. Xudo xolasa aziz do'stlar, xudo xolasa hammasi zo'r bo'ladi. Hammasi zo'r bo'ladi xudo xolasa. Men ishonaman bu narsaga. Avvalo zo'r bo'lishiga sizni katta hissangiz bor aziz do'stlar. Sizni katta hissangiz bor. Siz layk bosib qo'llab-quvvatlab tursangiz, biz ham ishlashga harakat qilaveramiz. Shunday nochor, qo'pol qilib aytganda, imkoniyati cheklangan insonlarga yordam berishga harakat qilaveramiz. Xalqimiz bilan birgalikda yuragimizdan xizmat qilamiz xudo xolasa. Aziz do'stlar, videolarga layk bosib qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, sog' salomat bo'linglar. Qani videoga ketdik aziz do'stlar. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Menga hozir mana ba'zi bir muxlislarimiz video tashlab qoldi menga. Bitta qashqadaryolik muxlisimiz juda ham og'riyotgan ekan. Mani so'rayotgan ekan uyiga. Mana shu video ko'rsangiz mumkin. Kimdir administratorlari bilan bog'landimmi? No, hali o'zlar bilan gaplasha olganimiz yo'q. Agar Rasul aka bizni ko'rayotgan bo'lsangiz aka, insondan bu dunyoda. Mana shu videoni ko'rdim hozir. Men bajon dil boraman. Men hozir nomer qoldiraman. 90lik kodi bilan 654 75 78 nomeriga Alisherga telefon qilasizlar, men bilan sizlarni bog'laydi. Men albatta boraman shu vatandoshimiz uchun, tuzalib ketishlari uchun bajon dil harakat qilaman. Agar tuzalib ketsa, xudo xolasa to'yini men shundoq o'tkazib beraman. Mana va'da xudo xolasa, mana xalqga aytaman. Ilohim shu yigit duo qilib turinglar, xudo xolasa bir eson-omon balisidan chiqib, sog'ayib uyiga qaytsin, birgalikda to'yini qilamiz borib. Inshaalloh xudo xolasa. Niyat qilinglar, xudo xolasa mana tez kunda boraman. O'shanda menga telefon qilinglar, mana so'ranglar, men bilan gaplashtiradi, men albatta bog'lanaman va men boraman Qashqadaryoga. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Qaytmas bola kanalining ashaddiy muxlislari, aziz do'stlar. Biletlarimiz oz qolmoqda, 600 ta bilet qoldi aziz do'stlar. Sberbank kartasiga pulni tashab Telegram nomerlarimizga chekin tashlab qo'yasiz. Bilet yozuvchi yigitlarimiz albatta sizga bilet yozib berishadi. Biletlarimiz oz qoldi. Aziz do'stlar, juda ham shoshilamiz, chunki 600 dona bilet qoldi. Jami biletlar soni 800 ta yutish ehtimoli juda ham yuqori. 20 ta 5000 rubl va Lacetti sizni kutmoqda. Shoshilamiz. SMS ko'p kelmagan. Faqat musofirga sotadi deganimiz sababini bittasi musofir yursa, musofir yurtda yo uy yo mashina deb yuraydi. Bitta tilagini amalga oshirsak, Alloh zeroki bizni qilgan gunohlarimizni kechirar. Do'stlar, bilet soni juda ham kam. Harakat qilib qoling, iltimos qilib qolaman. Qayta-qayta SMS yozib, qayta-qayta telefon qilib, o'zingizni ham, bolalarni ham chalg'itmaysiz degan umiddaman. Videolarda her videomda aytaman biz birinchi o'rinda rahmat to'xtatib. Aslida bormi, sizdan kirsin bo'ladi. Mana,
Doktor xolat yaxshimi? Yaxshi. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Sihat do'stim. Nasibim muhim suvlar olinyapti. Bo'lmasa ko'p bezovta qilib qo'ymadingmi? Yo'q. Endi o'zingizni qolaman. Nima ekan? Sog' yaxshisiz? Siz 2 kundan beri bu yerga yetmay yuribdi. Toshdan rakamni foydani teksin deb. Doktor, bezovta bo'lishmoqchimisiz? Dadangizga hammasini yetkazdim, dori qildim, muammo yo'q. Hammas yes. Janob Rasulni qo'yib berdim o'zingizga. Bu yo'lda endi tushar, shaqolatda berdi. Xo'p, doktorjon, rahmat sizlarga. Toshkent, men har kim kelaman, og'a. Sog' bo'ling, aka. Sog' bo'ling. Rahmat, doktor. Bo'pti, men omon bo'lsin. Sog' bo'ling, yuring. Buva, xizmat bo'lsa, men erta ham kelaman. Bo'ldi. Sog' bo'linglar, doktor. Toshkentga uzoq umr bersin. Eng muhimi. To'y ham bo'ladi, janob Rasul ham boraman dedi. Endi janob Rasul deb bizning tilimizdan tushmaydi. Har safar janob Rasul, janob Rasul bo'ladi. Ha, indilar, o'maganib, qo'rqib.